Assalomu alaykum hamma vatandoshlarimiz. Bugungi sotuvga chiqqan xonadonimiz Urganch tumanida, Raysentrda, parkning yanında ajoyib qurilgan sifatli hovli joyimiz bilan tanishib o'tamiz. Bir план ekan, 420 kvadrat metrda joylashgan. Ko'rib turganingizdek, tayyor xonadon, fasadlar ham строитель lar qilingan, цоколь lar ham kafellar bo'lgan. Yon tarafida sizlar пожарный ход ham ega ekan, o'zini qizil chizig'ina kirgan. Bu yer ham навесной ham qizil chiziqda ekan, hurmatli obunachilar. Shu joyimizning territoriyasi dokumentda kiritilgan. Bu yerlar ham сетка bo'lgan. Xohlasangiz, bu yerni beklab bersangizlar ham bo'ladi. Bu yerda bir zali bor, keyin yon tarafida yana 4 xonasina ega. Gaz va suvdan muammosi yo'q. Bizlar bu tarafimiz пожарный ход hisobida qoldirilgan. Shu joyimizni qizil chiziqi dokumentine kirgan ekan. Ichida ayrim jihozlar qoldi, ayrimlari olib ketiladi ekan. Hurmatli obunachilar, bu yerlar навес qilinib, plastik bo'lgan. Bu yerda yana dam olib o'tirish uchun kursilar ham boz o'tilgan, kanalizatsiyalar chiqqan. O'ng tarafimizda bu yerda katta zali, keyin yon tarafida yana 4 xonasina ega. Dokumentidan ham muammosi yo'q. Dokument ham tayyor, hurmatli vatandoshlar, Raysentrda, parkni yonida. Bu yerimiz yana katta zali, bu yerda hamma vaji ketadi, hech bir narsasi qolmaydi. Ko'ch arafasida ekanlar mulk egalari. Pul zarur bo'lgani sababli ishi Toshkentda перевод qilgan ekan, shuning uchun sotib ketajak ekanlar, hurmatli vatandoshlar. Narx ham zo'r, narxini название, описание da yozib qoldiramiz. Videolarimizni to'liq ko'rib borishlaringizni so'raymiz. Hurmatli obunachilar, kanallarimizda yangilar bo'lsa, obuna bo'lib, layk bosib qo'yinglar. Qo'llab-quvvatlab, videolarimiz kengroq tarqalishi uchun, oluvchilarga yetib borishi uchun, hurmatli obunachilar, yordamingiz tegan bo'ladi. Bu yerimiz 5 7,5 размер da tushgan katta zalimiz bo'ladi. Oyoq tillari pol, devorlar однотонный fon, потолок lar plastik, galogenlar qo'yilgan, profil registrlari bor, отопление ham o'tgan. Sizlar bu tarafidan beklab bersangizlar bo'ladi. Полный dokumentga kirgan ekan. Muammosi yo'q. Bu yerdan водопровод lar ham chiqarib qo'yibdilar. Chiroyli qilib цоколь lari kafel qilingan, darvozalar ham baland, ko'rib turgan sen sifatli, yaxshi darvozalardan qo'yilgan. Bismillah deb ichki qismiga kiramiz. Sizni shunday katta dalon kutib oladi. Eni 420 размер da tushgan, uzunasi 17 metr ekan. Sizlar 4 xonasina ega, ko'rib turganingizdek. Ichida olinadigan vaji bu zalimizda bir televizori bor, xonalarimizda спальня si bor, стенка si bilan. Shu vajlar olinadi, qolgan vajlar hammasi qoladi. Oyoq gilamlari, bu yerda прихожка lari, ko'rib turganingizdek, lyustralar ham, osilib turgan lyustralar ham, pardalar ham qoladi. Qolgan vajini demaydi. Bu yerda yana прихожка si, bu vajini qoldirib ketadi. Bu yerda yana tokni bir xil yetirib berib turadigan stabilizatorlar ham bor. Buni qo'ygan sababi uyingizda bir hech bir narsa kuymasligi uchun bir xil, yana ko'rib turganingizdek, 220 voltda berib turibdi, 223, 24 ga turibdi. Internetdan ham muammosi yo'q. Прихожка ning ustida Wi-Fi'lar ham bor. Internet ishlab turibdi. Ya'ni lyustralar osilgan, потолок larimiz chiroyli qilib, gipsokardon figura qilganlar ham, galogenlar ham o'rnatib qo'yibdilar chiroyli qilib. Dalonimiz katta bo'lgani sababli ikki yerda yana ko'rib turganingizdek, profil registrlarni o'rnatganlar yaxshi qizdirishi uchun. Chap tarafimizda esa раковина lari bor, kafellar qilingan, suv gap turibdi, напор i zo'r, azizlar, inang nasossiz hali. Напор i yaxshi, nasos qo'ysangizlar, напор i dim kuchli keladi. Oyoq tellari polg'on. Bu yerda ikkinchi zalimiz, uchisi спальни, o'rtada esa kichkina спальни bo'ladi. Bir kichkina bolachangiz bo'lsa, kichkina shunga berib qo'ysangizlar, sizlar bo'ladi. Bu zalimiz bilan tanishib o'tadigan bo'lsak, eshiklari yorma, yog'och eshiklardan. Berimiz 5 ya 6 размер da tushgan zal qismimiz bo'ladi. Ko'rib turganingizdek, bu yerda yana chiroyli gilamda to'shalgan shu televizorimiz olinadi. Hurmatli obunachilar, gilamlar, parda, konditsioner qoladi. Devorlardagi обой lar ham мощь обой lardan, aynalari пожарный ход tarafga qaragan. Profil registrlari bor. Ajoyib joy, bir chiroyli joylardan ekan. Потолок larimizda yana figuralar qilingan gipsokardondan. Dokument ham tayyor, gaz, свет, suvlarimdan muammosi yo'q, transportdan ham muammo yo'q. Yonidan 19 marshruti o'tib turibdi. Yon atrofida bog'cha, maktablar ham yaqin, dim yaqin. 5 minutda boradi bog'lar. 5 minutda boradi, 5 minutda keladi. Dim yaqin yerda joylashgan maktab ham, bog'cha ham. Berimiz 380 5 metr размер da tushgan. Devorlar шифер qilingan. Fon qilganlar ustidan, потолок larimiz gipsokardondan figura qilingan. Bu yerda shu спальня miz olinadi. Oyoq tagida gilamlar, pardalar, kaladon, pol qilingan katta joy, 420 kvadrat metrda joylashgan, vatandoshlar. Shu vajdan e'tibor qilinglar, ham daloni 17 metrda tushgan. Bunday dog'li hovli joylarimiz yo'q, bilasizlar. Bu спальня miz eng kichkina спальня si bo'ladi. Eni 2 metr, uzunasi 5 metr razmerda. Xohlasangiz, bu yerni bir garderobcha qilib qo'ysangiz ham bo'ladi. Xohlasangiz, bir kichkina bolangiz bo'lsa, shunga berib qo'ysangizlar ham bo'ladi. Xonamizni oynasi bu yon tarafga qaragan ekan. Bu yerniki esa ne? Пожарный ход ga qaragan. Hurmatli obunachilar, xohlasangiz, bu divorni olib, bir ikki xonani bir qilib bersangizlar ham bo'ladi. Bir qo'shib. Azizlar, endi bu oxirgi xonamizni ko'rsatib o'tamiz. Bu yerimiz 3 5 razmerda tushgan. Azizlar, pol bo'lgan, divorlar fonda, karnizlar qistirilgan. Bu yerda yana profil reyestrlari bor. Bir shkaf ham ketadi. Hurmatli obunachilar, eshiklarimiz yog'och eshiklardan, yorma eshiklardan o'rnatilgan. Ha, endi bog' tarafi, ya'ni oshxonasi, санузел larni ko'rsatib o'tamiz. Bog' taraf ham, yana ko'rib turganingizdek, аккуратный qilib qo'yibdilar. Круговой стежка bo'lgan, навес lar bo'lgan, tapchan qo'yilgan, dam olib o'tirish uchun sharoitlar qilingan. Bu yerda esa, ya'ni зеленый zonasi bor, mevali daraxtlar ham chiroyli qilib ekib qo'yibdilar. To'rda кладовка si, yozgi hojatxonalardan ham ega, paxsalar ham baland etib o'rilgan. O'ng tarafimizda esa bu yerda oshxona qismimiz bo'ladi. Bu yerda ham eshiklar yog'och eshik. Bu yerda mening холодильник lari, кухонный mebellari, kolodon, gaz plitalari, вытяжка lar ham bor. Hurmatli vatandoshlar. Bu yerda esa санузел imiz joylashgan. Раковина lar bor, demir котёл lar qo'yilgan, gaz точка lari ya'ni xavfsizlik uchun bu tarafimizni лист bilan qoplab qo'ydilar. Bu taraflarimiz esa полный divorlar, plastik потолок lari. Avgustini ega, unitazlar qo'yilgan, kir mashinam ega, ya'ni tayyor ishlatib o'tiribdilar, sizlar. Ishlab turibdi. Bu yerda vannalar ham ya'ni аккуратный bo'lib turibdi. Ha, endi bog'ini to'liq ko'rsatib o'tamiz. Аккуратный xonadon, kelib to'g'ri yashayverasizlar. Hurmatli vatandoshlar. Eng круговой стежка qilgan, bu yerlar навес bo'lgan, yozda bir dam olib o'tirmoqqa sharoitlar qilingan. Bir shashlik pishirmak, to'y tashkillarda, bayramlarda hamma sharoitlar qilingan. Hojatxonasi manda кладовка sini ham ega. Azizlar, meva daraxtlarni yana chiroyli qilib qo'yibdilar. Joyimiz fayzli, chiroyli joylardan biri ekan. Gaz счётчик bu yerda endi. Ориентир ni aytib o'tsak, Urganch tumanida, райцентр da, parkni yanında, yon atrofida bog'cha, maktablar ham bor. Bog'cha, maktab ham 5 minutda boriladi, bolalar 5 minutda keladi ekan. Dokumenti tayyor, muammosiz. Ham kvadrat metr ham katta. Bir plan 420 kvadrat metrda joylashgan. Narxini название, описание da yozib qoldiramiz, hurmatli vatandoshlar. Agar shunday joylarni qarab yurgan qarindoshlariniz, do'stlaringiz, jo'ralaringiz bo'lsa, bemalol videoni yuborib qo'yasizlar. Biza orqali joy olsalar, foydamiz degandan xursand bo'lamiz vatandoshlarimiz. Eğer kanallarımıza abone bo'lmaganlar bo'lsa, abone bo'lib, layklarni bosish esdan chiqmasin. Поддержка qilib tursangizlar, videolarimiz oluvchilarga yetib borishi uchun hazlar yordamingiz degan bo'ladi. Shu zarur bandalarga yetib borsa, biza xursand bo'lamiz, azizlar. Hammaga sog'lik, salomatlik tilaymiz. Keyingi rolikda ko'rishguncha xayr deb qolamiz.